Aziz hamkorlar, skladimizga yangi furada shu zaytun yaprog'i ekstrakti kelgan. Bu zaytun yaprog'i ekstrakti virusga qarshi, gepatit A, B, C sariq kasallarida yaxshi yordam beradi. Gijjaga qarshi bolalarda va kattalarda gijjani tushirishiga juda ham zo'r samarali yordam beradi. Keyin gerpes kasallari uchuv chiqadi-ku, ana o'sha uchuvni gerpes deyiladi. Shu gerpes kasallarida, stomatitga qarshi, rak kasallarini oldini oladi. Gipertoniklar, ya'ni давления ni normalizatsiya qiladi. Varikozga qarshi, xolesterinni уровень ini yaxshilab beradi. Ya'ni yomon xolesterinni kamaytirib, yaxshisini oshirib beradi. Teri namligini yaxshilaydi, yaralarni bitishiga yordam beradi. Сахар kasallariga yaxshi yordam beradi va жировик larni ketqizishda yordam beradi. Chunki жировик lar ham o'sha parazitga kiradi, gijjalarni ketqizganida жировик larni ham ketqizishga yordam beradi. Buni yosh bolalar 5 tomchidan ichsa bo'ladi va kattalar 10 tomchidan ichsa bo'ladi. Bir mahal yoki 2 mahal ichsa bo'ladi va bu ayniqsa bolalardagi o'sha virus shamollashda faqat shuni o'zi bilan ham zo'r davolasanglar bo'ladi. И yana bu immunitetni juda ham zo'r oshirib beradigan super mahsulot. Atigi 114 ming turadi. Hammanglarni uyinglarda bo'lsa, домашний аптечка bo'ladi.